To'rttalik rotan stol, stullarni 1 so'm pulsiz, bepulga yutib olishingiz mumkin. Video davomida batafsil ma'lumotni yetib ketamiz. Arzon, sifatli rotan stol, stullarni оптом joyidan so'raganlar uchun birinchi qo'l ishlab chiqarish joyiga yetib kelganmiz. To'rttalik, oltitalik, sakkiztalikka, 12talikgacha tayyorlab berishaverar ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, sakkiztalik bo'ladi, oqi, серый si farqi yo'q. Narxi 3 500 000 so'm. Доставка si Vodiy, Toshkent, Samarqand, Surxondaryogacha bepul bo'ladi. Oynalari каленый, zo'ridan bo'ladi. Menga oltitalik kerak deganlar uchun narxi 2 500 000 so'm, o'ta zo'ridan bo'ladi. Ko'rishlari mumkin, bankalarni, oynalarni sindirib, eksperimentlarni zo'rni qilib ketdik. Menga dumalog'i kerak deganlar uchun dumalog'i to'rttaligi 2 300 000 so'm, oltitaligi 2 800 000 so'm, sakkiztaligi 3 800 000 so'm. Доставка si Vodiy, Toshkent, Samarqandgacha bepul bo'ladi, o'ta zo'ridan bo'ladi. Kimga qanday rotan stol, stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastga telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu videomiz bir oy mobaynida 1 million просмотр olsa, kommentariyani ichidan yaxshi kommentariyani tanlaymiz va bepulga to'rttalik rotan stol, stullarni Surxondaryogacha доставка sini bepul qilib beramiz. Pastda telefon raqamlari, aloqaga chiqaverasizlar.